Toshkent shahrining qoq markazida mana shunday joy borligi haqida ma'lumotga egamidingiz? Assalomu alaykum O'zbekiston tarix telekanalining aziz muxlislari, sayohatnoma ko'rsatuvimiz yana efirda. Ko'rsatuvimizni esa aynan Toshkent shahridan tayyorlaymiz va zamonaviy binolar ichida esa yakta yagona tarixiy obyekt saqlanib kelinadi. Uning nomi esa Ming O'rik deb nomlanadi. Aynan sayohatnoma ko'rsatuvimizning bugungi manzili esa bu joy hisoblanadi. Bu yer haqida to'liq ma'lumotga ega bo'lish uchun ko'rsatuvimizni oxirigacha tomosha qiling. Hozir biz aynan Toshkent shahrining tarixiy obyektlaridan biri bo'lgan Ming O'rikka keldik va bu yer haqida Oriental universiteti doktoranti, shu bilan birgalikda tarix fani o'qituvchisi, tarixchi Islom aka Rustamboyev tanishtirib o'tadilar. Islom aka, bu yerni tarixi nechinchi asrdan boshlanadi? Men eshitishim bo'yicha milodiy 1 asrga tegishli va 13 asrgacha bu yerda aholi yashagan deyiladi. Bu to'g'rimi? Assalomu alaykum. Avvalambor bu Ming O'rik manzilgohi, bu Toshkentning eng qadimgi manzilgohlaridan hisoblanadi va to'g'ri aytib o'tdingiz, aynan bu yerda olib borgan qazishma ishlari davomida arxeolog mutaxassislar va tarixchilar tomonidan Ming O'rikni aynan davriy xronologik chegarasi milodiy 1 asrga oid bo'lgan, ya'ni bu yerda topilmalar topilgan va keyinchalik bu yerda aynan biz turgan hududda milodiy 13 asrga qadar bu yerda insonlar yashagan va hayot bu yerda qaynagan. Xo'p, endi nima uchun aynan Ming O'rik degan nomni paydo bo'lganligi va bu nom qayerdan kelib chiqqanligiga qaraydigan bo'lsak, Ming O'rik. Men eshitganman, Ming O'rik bo'lgan maydon. Ya'ni bu davr endi bu hudud hozirgi kunda Ming O'rik deb ataladi, lekin aslida bu yer, ya'ni tashkil topgan vaqtda, ya'ni vujudga kelgan vaqtda Toshkent haqida, ya'ni yurtimiz haqidagi manbalarda aynan hozirgi biz turgan hudud, ya'ni Toshkent shosh yoki bo'lmasa choch nomlar bilan atab kelingan, lekin keyinchalik bu yerda 19 asrda, ya'ni Ming O'rik, ya'ni hozirgi bu manzilgoh atrofida O'rik bog'i tashkil etilgan va shu nom bilan keyinchalik shu O'rikzor bog', ya'ni ming tub o'rik ekilganligi uchun shu yerda shunday nom bilan atab kelindi. Lekin aslida bu yer, ya'ni choch, qadimgi chochni markazi hisoblangan, ya'ni biz aytishimiz mumkinki, O'zbekistonning poytaxti Toshkent shahri qadimda turli xil nomlar bilan atab kelingan. Choch, shosh, binka deymiz, Madinatul shosh nomlar bilan atab kelingan. Aynan bu nom hozirgi mana shu Ming O'rik manzilgohini vujudga kelishi natijasida shunday nomlar bilan atab kelishgan. O'zi bu yer 4 burchak tarkibli bo'lgan ekanda, 4 burchak maydonga ega bo'lgan, 30-35 gektar maydonni egallagan ekan. Aha, ya'ni bu binoni tuzilishi, ya'ni binoni tuzilishi bu 4 burchak o'sha tarkibli iborat bo'lgan va 4 tomonida o'zini o'sha aylana, o'sha nimasi gumbazsimon arklardan iborat bo'lgan va umumiy endi 35 gektar bu umumiy shu Choch shahrini joylashgan o'rni, ya'ni 35 gektar deb olimlar aytib o'tishadi. Ya'ni bu ark qismi deyiladi, shahrning ark qismi o'sha yarim gektardan boshlanadi va shahar atrofidagi aholi yashovchi manzilgohlar, ya'ni punktlar bu 35 gektardan oshganligini olimlar, ya'ni qazishmishlar davomida aniqlab o'tishgan. O'z bu yerni qazish ishlari 1896 yildan boshlangan ekanda, buni topilishi qanaqa bo'lgan o'zi Islom aka, bu yerni topilishi? Aynan endi biz aytishimiz mumkinki, bu arxeologiya fanini yoki bo'lmasa arxeologik qazishma ishlari umuman olganda nafaqat O'zbekistonda, balki O'rta Osiyoda arxeologik qazishma ishlari va o'lkani tarixini, ya'ni arxeologik yo'l bilan o'rganish bu 19 asrning 2 yarmidan boshlangan. Ya'ni olib qaraydigan bo'lsak, o'sha Chor Rossiyasini, ya'ni Rossiya imperiyasining O'rta Osiyo hududiga kirib kelib, ya'ni bu hududni bosib olib egallangandan so'ng, aynan o'sha aytishimiz mumkinki, imperiya ana o'zini asosiy maqsadlari, ya'ni geosiyosiy,
politik maqsadlaridan ko'zlab turib, o'lkani tarixini chuqurroq o'rganish maqsadida bu yerga turli xil soha mutaxassislarni tashiydi va shu qatorda bu yerga arxeolog, tarixchi, etnograf olimlarni ya'ni jalb qiladi va aynan aytishimiz mumkinki, O'rta Osiyo hududida 19-chi asrning 2-chi yarmidan boshlab turib, arxeologik qazishmishlarni olib boriladi. Ya'ni olib qaraydigan bo'lsa, ya'ni biz turgan Ming O'rik, ya'ni manzilgohi ana hozir endi bu yer alohida shu ishimiz mumkinki, ya'ni ochib, o'rganib, qazishmishlar olib borilgan, ya'ni 19-chi asrga qadar bo'lgan davrda, ya'ni undan keyingi davrlarda ham bunday bir manzilgohlar, ya'ni arxeologik obyektlar bir baland, ya'ni tepalikka o'xshab turgan, ya'ni tepalikka o'xshagan holatda turgan va arxeolog olimlar va bu tepaliklarni o'rganib, qazishmishlarni olib borish natijasida bu yerda mavjud bo'lgan manzilgohlarni ya'ni ochib o'rganishgan. Ya'ni o'zingiz olib qaraydigan bo'lsangiz, atrofingiz mana Toshkent shahrida o'sha davrda aytib o'tiladiki, 4 ta katta, ya'ni shahar va 20 ga yaqin qalalardan iborat bo'lganligi haqida manbalarda aytib o'tilgan. Ya'ni hozir ko'rishimiz mumkin, endi hozir Toshkent shahrida juda katta endi o'sha imoratlar, baland imoratlar qat rostlagani uchun bu, ya'ni Ming O'rik tepaligi bizga yaxshi ko'rinmasligi mumkin, lekin biz o'sha davr nuqtai nazardan 19-chi asrda, ya'ni nuqtai nazardan qaraydigan bo'lsak, chor atrof, ya'ni tekisliklardan iborat va bu yerda alohida nima tepalik hosil bo'ldi. Va buni o'z navbatda arxeolog olimlarni yana qiziqtiradi. Ana bu tepalik qayerdan hosil bo'ldi? Nima uchun? Ya'ni buni bunday bir tepaliklarni o'rganish natijasida bu yerda o'sha qadimgi shahar xarobalari yoki bo'lmasa qadimgi o'sha manzilgohlar deymiz, aholi yashash punktlari yoki bo'lmasa qalalarni o'rinlari borligini, ya'ni olimlar topib o'rganishgan. Toshkent shahrida endi biz bugun juda ko'p e'tibor bermaymiz, lekin juda ko'p bundan, ya'ni imoratlar ya'ni saqlanib qolgan, ulardan biri Ming O'rik bo'lsa, misol mana Shoshtepadagi yodgorlikni yoki bo'lmasa Yunusobod oq tepasi deymiz va boshqa bir qancha manzilgohlarni ko'rishimiz mumkin. Hozir bu yerga e'tibor beradigan bo'lsak, qadimiy Toshkent ahli yashagan desak bo'ladi, to'g'rirog'i yashagan va bu yerda turli xil chuqurlar, o'yiqlarni ko'rishimiz mumkin. Misol uchun uy vazifasini, hovuz vazifasini, quduq vazifasini bajarganlar bo'lgan. O'sha paytda buddaviylik dini bo'lgan, to'g'ri? Buddaviylik O'rta Osiyoda bir qancha dinlar mavjud bo'lgan. Umuman Ming O'rikni biz davriy xronologik bosqichlarni sanaydigan bo'lsak, bu yerda ya'ni insonlar uchta, ya'ni bosqichda, ya'ni istiqomat qilishgan, ya'ni ularni, ya'ni rivojlanishni 3 bosqichga olimlarimiz bo'lishgan, ya'ni arxeolog, tarixchi olimlar, bular o'zlarini o'sha qazishmishlari topilgan bu yerdagi moddiy ashyolarni o'rganish natijasida shunday bir xulosaga kelishganki, Ming O'rik manzilgohi o'zini rivojlanishda 3 ta davr, ya'ni birinchi davr bu milodiy 1-chi va 4-chi asrlarni o'z ichiga olsa, bu yerda dastlabki shaharlarni vujudga kelishi, aholi manzilgohlarni paydo bo'lishi va ilk aytishimiz mumkinki, davlatchilikni paydo bo'lishi, ya'ni bu hududdagi olingan va keyingi davr bu 4-chi asrdan 6-chi asrga qadar, ya'ni shaharni kengayishi. Kengayishi, ya'ni kuzatiladi va keyingi davr bu o'sha 7-chi, 8-chi asrlarga qadar boradi. Sizlarga bu yerda turli xil eksponatlarni ko'rishimiz mumkin. Bu o'sha davrda shahar aholisining qilayotgan yumushlari ifodalanadi. Ha, endi bu yerda avvallari bu nima deb bo'ladi, eksponatlar bo'lmagan. Endi biz bir necha yil avval bu yerga kelganimizdan so'ng, hozir bu yerdagi endi Ming O'rikka kelgan insonlar bu yerda insonlar qanday yashagan, nima ishlar bilan shug'ullanganligini chuqurroq anglatish maqsadida mana shunday bir eksponatlarni qo'yishgan, ya'ni o'sha birinchiga keladigan bo'lsa, bu eksponat, ya'ni bu yerda hunarmandchilik ko'rishimiz mumkin, bu yerda o'sha temir sozlarni ko'rishimiz mumkin, temirchilarni, ya'ni aynan shahar bo'lgandan so'ng bu yerda bir qancha hunarmandchilik, ya'ni ustaxonalar joylashgan yoki bo'lmasa boshqa bir hunarmandlarni, ya'ni rastalar joylashgan. Dillarni aytishimiz mumkin. Hozir aytdikki, mana bu o'ng tarafimizda turgan eksponat, bu aynan bu hududda aytiladiki, bizning hududlarimizda islom dini kirib kelgunga qadar 8-chi asrga qadar bir qancha dinlar mavjud bo'lgan. Bu endi o'sha zardo'shtilik dini deymiz, o'sha buddaviylik deymiz yoki bo'lmasa xristianlik,
monizm kabi bir qancha dinlar, ya'ni bu yerda mavjud bo'lgan va bu hudud aholisi, ya'ni O'rta Osiyo aholisi ularni barchasiga ya'ni e'tiqod qilib kelgan. Va aynan bu yerda diniy marosimlar qoldiqlari topilgan ham deyiladi-da. Ha, aynan 1012-da deymizki, dastlab bu yer shakllangan vaqtda mana bu hududda bekorga bu eksponat qo'yilmaganki, bu yerda aynan o'sha otashparastlik dinini o'sha elementlari topilgan ibodatxona bo'lgan. Ya'ni otashkada bo'lgan, ya'ni otashkada nima degani deydigan bo'lsa, olib qaraydigan bo'lsa, bu otashkada degani o'sha otashparastlik dini bu olovga sig'inish dini hisoblanadi. Ya'ni ularni olovga sig'inuvchi bir muqaddas joyi bu yerda mavjud bo'lgan va yana ba'zi bir manbalarga ko'ra, keyingi asrlarda bu yerda o'sha butparastlarning ibodatxonasi ham joylashganligini aytishimiz, ko'rishimiz mumkin. Islom aka, bitta narsaga e'tibor berdingiz. Tamam, bu e'tibor beradigan bo'lsak, devorlar qatlami turli xil ranglarda-da, misol uchun to'q sariq, kulrang, qizil, nimaga? Aha. Endi arxeologiyada bir tushuncha bor, ya'ni shuruf degan tushuncha bor, ya'ni bu shuruf tashlash orqali ma'lum bir hududda bu madaniy yodgorlikni madaniy qatlamlari o'rganiladi, ya'ni madaniy qatlam biz ko'rishimiz mumkinki, mana yuqorida aytib o'tganingizdek, bu yuqori eng hozirgi zamonaviy qatlam bo'ladigan bo'lsa, pastga qarab tushadigan bo'lsangiz, bu ranglar farq qilib turadi. Ya'ni boya yuqorida aytib o'tdikki, 1012-da insonlar, ya'ni 1-asrdan to 13-asrga qadar bu yerda hayot, ya'ni qaynagan va bu yerda insonlar istiqomat qilishgan va ular bu manzilgoh bir necha marotaba buzilib qayta tiklanganligidan dalolat beradi. Ya'ni bu o'sha devorda qolgan madaniy qatlam izlari, ya'ni ko'rishimiz mumkin bu yerda hattoki mana yong'in izlari ham, ya'ni qora kul izlari ham ko'rinib turibdi. Ya'ni bu o'sha aytishimiz mumkinki, shaharni yoki bo'lmasa qalani vayron etilganda uni yoqib yuborganligi ham dalolat beradi, chunki mana qora kuya izlari, kul izlarini ko'rishimiz mumkin va shu kul izini ustiga yana keyingi, ya'ni qatlam, ya'ni shaharni qayta bunyod ettirish natijasida ya'ni yangi bir qatlam tushadi. Bu mana madaniy qatlam jarayonlarini juda keng ma'noda ko'rib olishimiz mumkin. Lekin chet tarixiy obyekt sifatida juda antikvar ishlangan, keladigan odam ham o'sha davr muhitini his qilishi mumkin. Misol uchun bu yer 2-3 qavatdan iborat bo'lgan ekan. Hozir biz o'zimiz ichida bosqichlardan o'tib chiqib keldik-da bu yerga. Ha, bir necha bosqichdan o'tdik, to'g'ri aytasiz. Hozir endi bu bino to'liqligicha vayron bo'lib, buzilib ketib, bir necha asrlar davomida bu o'sha tepalik sifatida, ya'ni bu yerda mavjud bo'lib turgan va keyingi qazishmishlar davomida mana ochib o'rganilgan. Lekin endi biz buni eng tubiga tushishimiz uchun yuqoridagi, ya'ni qatlamlarni yo'q bo'lib ketishini ko'rishimiz mumkin. Mana bu yerga aniq qaraydigan bo'lsangiz, mana bu yerda, ya'ni kul izlari aniq ko'rinib turibdi. Kul izlari yoki bo'lmasa, bu mana sopol parchalari. Arxeologlar, ya'ni bu yerda o'sha qashmishlari olib borish natijasida nafaqat sopol parchalari, balki aytishimiz mumkinki, temirdan yasalgan buyumlar, uy ro'zg'or buyumlarini topishgan, nafaqat uy ro'zg'or buyumlar, hattoki bu yerda o'sha tangalarni ham ko'rishimiz mumkin. Ya'ni bu tanga deb tangani aynan bu hududlarda topilishi nimadan dalolat beradi? Demak, bu hududda markazlashgan, ya'ni qudratli davlatlarning tashkil topishidan iborat. Ya'ni tangani har qanday, ya'ni davlat ham yoki bo'lmasa har qanday shahar ham zarb eta olmagan, ya'ni o'zini o'sha qudratli timsoli yoki bo'lmasa o'zini ijtimoiy iqtisodiy salohiyatidan kelib chiqib, ular, ya'ni tangalar zarb eta olgan. Mana bu yerda aniq olib qaraydigan bo'lsak, madaniy qatlam izlari yaqqol sezilib turibdi. Ya'ni biz ko'rishimiz mumkinki, yana bir narsaga guvoh bo'lamiz, ya'ni bu shahar yoki bo'lmasa 1012 yodgorligi bir necha marotaba buzilib qayta tiklanganligini ko'rishimiz mumkin. Mana pastdagi, o'sha kul izlari, mana qatlam va mana yuqorida yana shunday qatlam izlari ko'rinib turibdi. Yuqoriga qarang. Va bir jihatdan olib qaraydigan bo'lsangiz, avval, ya'ni bu inshoot paxsadan bunyod etilgan bo'lsa, yuqori qismiga qaraydigan bo'lsangiz, xom g'ishtni ko'rishimiz mumkin. Ya'ni bu yerda yana bir tepa qismida yana bir yangi qatlamda shunday to'g'rimi? Jarayon borki, yuqorida aytib o'tdik, yana takrorlab o'tamiz. Manzilgoh 1-asrdan 13-asrga qadar, ya'ni bosqich bu yerda shakllanib, rivojlanib borgan bo'lsa, ani unda qurilish
sohasida ham, ya'ni dastlab o'sha aytishimiz mumkinki, paxsadan, loydan foydalanib bu inshootlar qurilgan. Endi aksariyat O'rta Osiyo hududida ilk o'rta asrlarda bunyod etilgan inshootlarning ko'pchiligi paxsadan qurilgan, loydan. Hozir kunda ham endi bunday qurilish inshootlarini ko'rishimiz mumkin va keyinchalik keyingi davrlarga o'tib turib, ya'ni xom g'ishlardan foydalanishni ko'rishimiz mumkin. Yuqori qatlamini ko'rsangiz, bu xom g'ishlardan foydalangan holatlarni mana ko'rishimiz mumkin bu yerda. Keyin yana bir narsaga e'tibor berdim-da, mana so'ng o'rganilgandan keyin bu yer topilib o'rganilgandan so'ng yomg'ir yog'ishi boshlaydimi, ko'plab qatlamlarni yuvadi deb eshitgandim-da va yuvgandan keyin bu yerni asrash va keyingi avlodga mana shunaqa yetkazish, tarixiy obyektni himoyalash maqsadida bu yerni usti yopilgan degan ma'lumotlarni ham eshitgandim. Haqiqatan ham usti yopilgan, chunki bu yer qatlamlari zarar ko'rishi mumkin yomg'ir qorlarda. Endi bir jihatdan olib qarasak bo'ladi. Ming o'rik yodgorligi o'zi dastlab yuqorida boya aytib o'tdikki, 19-chi asrning o'rtalaridan boshlab turib, umuman butun O'rta Osiyo hududidagi bunday madaniy yodgorliklarni, ya'ni tarixiy o'sha arxeologik yodgorliklarni o'rganish boshlandi va bular o'sha bir necha davrda bosqichda o'rganildi va bu hududdagi dastlabki qazishma ishlari 1896 yilda amalga oshirildi. Amalga oshirildi. O'sha aytamizki, o'sha Smirnov, Likoshlar tomonidan bu yerda qazishma ishlari olib bordilar. Keyinchalik 20 asrning boshlarida 1912 yilda o'sha aytishimiz mumkinki, Turkistonda havaskor arxeologlar to'garak. Ya'ni bu yerda olishimiz mumkinki, o'sha Chor Rossiyasi O'rta Osiyoga kirib kelgandan so'ng bu hududga o'zini olimlarini jalb qiladi va endi rus olimlari mahalliy aholidan havaskor, ya'ni o'sha arxeologlarni to'play boshlaydi va aynan havaskor arxeologlar tomonidan bu yerda qazishma ishlari olib boriladi. Va keyinchalik aynan aytishimiz mumkinki, taniqli olim, o'sha tarix fanlar doktori, professor Masun tomonidan ham bu hudud, ya'ni o'rganiladi va keyinchalik bu 1968 yildan boshlab turib O'zbekiston Fanlar Akademiyasi, Tarix instituti va arxeologiya instituti olimlari tomonidan aynan Toshkent shahrida va bu Ming O'rik manzilgohida to bugungi kunga qadar, ya'ni qazishma ishlarini va ilmiy shu aytishimiz mumkin tekshiruv ishlarini olib borishmoqda va bugungi kunga qadar bu yerda izlanishlar olib boriladi. Aynan yuqorida aytib o'tganingizdek, madaniy yodgorlikni o'sha tabiiy aytishimiz mumkin yemirilish, ya'ni tabiiy ofatlardan yoki bo'lmasa o'sha yomg'ir, quyoshlardan asrash maqsadida 2008 yilda inshootni, ya'ni ustini o'sha muhofazalash uchun yopiladi. Ya'ni bu yopiq holatda, ya'ni muzeyga aylantiriladi va bugungi kunda ko'rishimiz mumkinki, bu Ming O'rik manzilgohi nafaqat bu tarixiy obyekt sifatida bu e'tirof etiladi, balki mahalliy yurtdoshlarimiz, sayyohlarni, bundan tashqari o'sha chet eldan keladigan sayyoh va turistlarni asosiy qadam joyiga, ya'ni manzilgohiga aylangan, ya'ni Toshkent shahriga kelib turib, Toshkentni dastlabki qiyofasini, ya'ni yoki bo'lmasa Toshkentda yashagan dastlabki insonlarni yashagan manzilgohini ko'rish uchun, ya'ni kelib o'rganadigan, ya'ni bir manzilgohlardan biri hisoblanadi. Hozir bu yerga kelsangiz, nafaqat bu yerda, o'zi bugungi kunda nomini qanday so'rab bilish mumkin kelmoqchi bo'lganlar uchun desangiz, Ming O'rik muzeyi deb nomlanar ekan. Haqiqatan ham bu yer ochiq muzey hisoblanadi. Bu yerga kelsangiz, haqiqatan milodiy 1-13 asrning muhtam qismlari. Bundan tashqari bu yerda zamonaviy milliylik uyg'unlashgan obyekt, ya'ni joy ham qilingan bo'lib, lekin unga kirish manimcha pullik. Bu tarixiy va bu yog'ini ham bu yog'ini ko'rishingizni xohlagan bo'lar edik. To'g'rimi? Ha, to'g'ri. Endi obyekt ikkiga bo'lingan. Sayyohlar ham bor. Shaharlarni o'zi odatda umri ko'pisini qisqa bo'ladi, lekin bu yerda o'sha milodiy 1-asrdan 13 asrgacha ko'p yashaganini ko'rishimiz mumkin. Nimaga bunchalik umri uzoq davom etgan? Ana endi olib qaraydigan bo'lsak, Ming O'rik manzilgohini umri, ya'ni bu juda uzoq, ya'ni bir necha
ming yildan oshiq, ya'ni davomida bu yerda shaharda hayot avj olganligini ko'rishimiz mumkin. Endi shaharni bir tomonlama buni qulay geografik hududda joylashganligi, ya'ni bugungi kunda ham Toshkent juda qulay geografik hududda joylashgan. Olib qaraydigan bo'lsak, bir tomoni vohaga, bir tomoni vodiyga, ya'ni qarab yo'l olsangiz bo'ladi. Ya'ni bu uni birinchi navbatda geografik joylashuv hududi, ya'ni Toshkent shahri, ya'ni ming o'rik joylashgan hudud ham juda qulay o'sha davrda geografik, ya'ni joylashuvga ega bo'lgan va aynan bu davrda, deymiz, o'rta asrlarda Toshkentda Buyuk Ipak yo'lini, ya'ni bir tarmog'i o'tganligi, ya'ni bu yerda asosan Toshkent aytishimiz mumkinki savdo karvonlari, ya'ni kelib to'xtuvchi asosiy manzillardan biri hisoblanadi va har doim aytishimiz mumkinki savdo karvoni, ya'ni to'xtuvchi manzillarda hayot, ya'ni avj olgan bu yerda. Chunki savdo karvonlari bu yerga kelib to'xtagan, ularga xizmat ko'rsatish, ya'ni bu yerda aytishimiz mumkin karvon saroylar, ya'ni o'sha davrda bu yerda karvon saroylar tashkil etilgan va ularga xizmat ko'rsatish va ayni shu munosabati bilan bu davrda aytishimiz mumkin miloddan avvalgi 2-asrdan miloddiy 16-asrga qadar sharq va g'arbni bog'lab turuvchi Buyuk Ipak yo'li ham aynan bizning hududimizda, Markaziy Osiyo hududida joylashgan shaharlarni rivojlanishida va taraqqiyotida muhim rol o'ynab kelgan. O'z navbatida bu o'sha qadimgi Choch, ya'ni vohasini ham rivojlanishida juda muhim, ya'ni ahamiyat kasb etdi. Bundan tashqari keyinchalik bu yerda aytishimiz mumkinki dastlab Toshkent o'sha miloddiy asrning boshlarida, ya'ni bu 1-4-asrlarda qudratli bir davlat aytishimiz mumkinki o'sha Qang davlatini tarkibiga kirgan bo'lsa va hattoki aytiladiki Qang davlatini, ya'ni o'sha poytaxt shaharlardan biri ham bo'lgan bu shahar va keyinchalik bu Qang davlati parchalangandan so'ng Toshkent bu o'sha aytishimiz mumkinki Eftallar, ya'ni davlatini, ya'ni tarkibiga kirib ketadi va uni markaziy shaharlardan biriga aylanadi. Va keyinchalik Eftallar davlati o'sha Sosoniylar va Turk xoqonligining zarbasidan parchalangandan so'ng aynan aytishimiz mumkinki Toshkent vohasida Turk xoqonligini, ya'ni markazlardan biriga aylangan bir yirik shaharlardan biriga aylanadi va hattoki shunday bir ma'lumotlar, ya'ni borki, bu yerda 7-asrda turk xoqonlarini, ya'ni qarorgohi, ya'ni muhtasham bir saroyi, ya'ni qasrlari qad rostlagan va shundan so'ng bu yerda, ya'ni bu yuqorida buni ming o'rikni davriy xronologik jihatdan 3ga bo'ldik, ya'ni uni keyingi davr, ya'ni 3-davr boshlanib ketadi. Va keyinchalik 8-asrdan boshlab turib arab xalifaligini O'rta Osiyoga kirib kelishi natijasida, ya'ni Toshkent shahridagi bu ming o'rik, ya'ni yodgorlik, ya'ni vayron etilishini ko'rishimiz mumkin. Ya'ni bu yerda vayron etiladi. Bu yerdagi o'sha arablarni O'rta Osiyoga kirib kelishi natijasida bu hududda o'sha bir qancha vayron etiladi va shundan so'ng ma'lum vaqt bu yerda hayot, ya'ni to'xtaydi. Hayot to'xtaydi va shunda keyingi asrlarda ma'lum vaqt hayot to'xtaydi, lekin 13-asrga qadar insonlar bu yerda yashashadi. Hozir uzr gapinglarim bo'ldim, bitta narsani ko'rib qoldim va shuni ham tomoshabinlarimiz ko'rishini xohlagan bo'lardim. Yuqori qavatda qarang-da, sizlar aytgan sopol siniqlarni parchalari turibdi. Aha. O'shani ko'rib ko'rsatib qo'yishgan ekan mana guvohlik deb-ku, xuddi o'sha davrni muhitini ifodalash uchun. Sopollar demak sinib, mana shunaqa qumlar qatlamda qolib ketganda. Ha, endi asrlar davomida bir endi misol olib qaraydigan bo'lsak, bu yerdagi bosqinchilik yoki bo'lmasa bu yerni vayron etishi davomida ko'rgan bo'lsangiz, o'sha har bitta xonadon yoki bo'lmasa bu hududni biz aytamizki, hukmdor yashovchi, ya'ni asosiy qarorgoh sifatida ko'rilgan va u yerda o'sha qarorgoh bo'lgan bu hudud aynan va hukmdorni saroyini bezab turgan o'sha sopol idishlar yoki bo'lmasa bir qancha idishlarni bu sinishlari holatini, ya'ni ko'rishimiz mumkin. Bu keyinchalik o'sha arxeologlar tomonidan qarshi ishlari olib borish davomida, ya'ni ochib qo'yilgan. Mana bu yer eshik bo'lgan, manimcha mana bu yerdan sopol siniq parchasini ko'rish mumkin. Har xil vazifani bajargan. Ha, mana shu chizig'i ham ko'rishingiz mumkin. Mana yaqqol shu madaniy qatlam, ya'ni bu yerda ajralib turadi mana. Yuqoriga va tepaga qarab ketgan ranglari farqini ko'rishingiz mumkin. Aholi qanaqa yashagan o'sha davrda? Endi bu davrda aholi
shaharni ya'ni tashqarida yashashgan, kun kechirishgan, endi aytishimiz mumkin shahriston deyiladi, ya'ni o'rta asrlarda shahar uch qismga bo'lingan bo'lsa, shu hukmdor yashovchi qism bu ark qismi hisoblangan va hukmdor aholi yashovchi asosiy qismi shahriston bo'lgan va bu shahar ya'ni hukmdor qarorgoh atrofida ya'ni aholini yashovchi punktlar bo'ldi. Punktlari ya'ni yuqorida mana hozir bu yodgorlikni pastida alohida muzey sifatida ya'ni qad ko'targan binoda o'sha davrdagi aholini yashash ya'ni sharoiti turmush tarzi ko'rsatib qo'yilgan. Bu yerda alohida yo'q, bu ham misol mana bu pastki qism qavatlar bo'lgan, ko'rishingiz mumkin. Mana bu yerda xom g'ishtdan ishlangan, mana xom g'ishtni alohida holatni ko'rishingiz mumkin. Bu aytishimiz mumkinki, hozir buni bir necha qavatdan iborat bo'lgan, aytishimiz mumkin 3-4 qavatdan iborat bo'lgan va pastki qavatlari ya'ni yer ostida qolib ketgan. Agarda bu yerda ya'ni qashmishlar olib boradigan bo'lsa, uni pastki qavatini ham ya'ni ochish mumkin, lekin endi tepadagi nurab tushishi ehtimoli juda katta bu yerda, juda katta. Ko'rishingiz mumkin, yana bu yerda ya'ni mana yuqori qavatlar, ya'ni boy yuqorida aytib o'tganimizdek, xom g'ishtdan ishlanganligini ko'rishimiz mumkin, va pastki qavatlar esa bu paxsadan ishlangan. Tushunarli. Yana bir bor ta'kidlab o'tamizki, bu bino dastlabki ya'ni o'rganayotgan holatida bir tepalik holatida ya'ni o'sha davrda ya'ni saqlab qolingan, ya'ni bir tepalikka o'xshagan bir holatdagi, ya'ni butunlay vayronaga uchragan, chunki aytib o'tdik 13 asrdan keyin bu yerda ya'ni hayot mavjud bo'lmagan, ya'ni insonlar yashashmagan va shuning natijasida bu 19 asrga qadar ko'rishimiz mumkin bu yerda o'sha tabiiy ofatlar, yog'ingarchiliklar oqibatida deyarli bino o'zini avvalgi ya'ni dastlabki holatini yo'qotgan. Keyingi davrda ya'ni arxeologlar tomonidan bu yerda qashmishlari ya'ni olib borish natijasida binoni aytishimiz mumkinki dastlabki holatini ya'ni shaklini ya'ni tiklashga harakat qilishgan va shuni natijasida bu yerda mana turli xil yo'laklar yoki bo'lmasa turli xil aytishimiz mumkinki yangi obyektlar ochilgan, ya'ni o'sha kavlash ya'ni qazish ishlari natijasida qulay bo'lish uchun ya'ni ular binoni o'rganish maqsadida o'zlari qulay bo'lish uchun ya'ni bunday bir holat ko'ringan. Ya'ni binoni qarasangiz hozir ko'rdik, ya'ni pastdan chiqib keldik, bir necha qavat ya'ni ko'rib turibmizki, bu o'z navbatida o'sha davrda aholini ham kuzatib borishga imkoni bergan, ya'ni chor atrofni ko'rishimiz mumkin. Chor atrof ya'ni hozirgi endi binolarni hisobga olmaydigan bo'lsa, ya'ni bir tekisda tekis. Ya'ni bu bino baland holatda bo'lgan, ya'ni o'sha davrdagi mahalliy, ya'ni bu yerda nafaqat hukmdor yashagan, bu yerda ya'ni mahalliy boshqaruv ya'ni idorasi joylashgan, ya'ni aholini punktlarni yoki chor atrofni kuzatishga ya'ni shu yerdan qulay bo'lgan, ya'ni balandligini ko'rib turibmiz bino. Mana bu yerga ham ana yuqorida ana pastdan turib bu yerda aytib o'tdikki, xom g'isht mana. Yuqori qatlamni ko'rishingiz mumkin. To'rtburchak shaklini bilan bilasiz. Ha, xom g'ishtlarni ya'ni shaklini ko'rib turibmiz. Endi singib ketgan vaqtlar o'tish bilan lekin barbariga ham uni sezsa bo'ladi. Yana bir narsani aytmoqchi edim, agar siz bu yerga sayohat qilish uchun keladigan bo'lsangiz, menga o'xshab mana bu qator poshnali oyoq kiyim emas, balki yengil oyoq kiyimlar yoki krossovkalar kiyib olishingizni tavsiya qilar edik. Bu yerga sayohat zavqi o'zgacha va qumliklardan iborat, shuning uchun yengil oyoq kiyimni tanlang. Ha, to'g'ri aytib o'tdingiz. Dastlabki holati biz tarixiy obida deyilganda ko'proq endi yurtimiz hududida o'sha g'ishtdan ya'ni pishgan g'ishtdan qurilgan inshootlarni asosiyini tushunishimiz mumkin, lekin shunday bir aytishimiz mumkinki obidalar ham bor, ya'ni bu 1012 o'xshagan yoki bo'lmasa mana Yunusobod Oqtepasi, Shoshtepaga Yunusobod Oqtepasi shunday bir tepalik holatda, lekin u bunday muhofazaga olingan ya'ni o'rab qo'yilgan holatda emas, usti ochiq holatda ya'ni bu saqlab qolingan. Shoshtepada ham xuddi shunday ya'ni jarayon, ular shu
Chilonzor oqtepalari, ya'ni Toshkentda oqtepalar juda ko'p, ya'ni Toshkentda bir nechta tepaliklar ya'ni mavjud. Bu yuqorida aytib o'tdik, ilk o'rtasilarda bo'lib Toshkentda 4 ta o'sha katta bir shahar ko'rinishga ega bir davlatlar va 20 ga yaqin qasrlar, ya'ni qalalar mavjudligini manbalarda ya'ni yozib o'tilgan va shularda qolgan ya'ni xarobalar ya'ni tepaliklarga aylanib bugun kunda ya'ni saqlanib kelmoqda va hukumatimiz tomonidan birgina 1000 o'rikni mana alohida muhofazaga olinib bu yerda muzey holatiga olib kelishgan va sayyohlar uchun bu yerga o'sha ochiq holatda sayyohlar xohlagan vaqtda kelib bu yerni ko'rishlari mumkin va bundan tashqarida alohida o'sha aytishimiz mumkinki o'rta asrlarda yashagan aholini shu turar joy binosi holatda ya'ni alohida muzey tashkil etilgan. U yerda nafaqat aytishimiz mumkin sayyohlarni, balki ichki turizm va bundan tashqari boshqa ko'ngilochar ya'ni maqsadlarda ham u yerda kelib foydalanish mumkin. Biz suratga olish jarayonlarida shu narsaga guvoh bo'ldik. Haqiqatdan ham hozir ko'rib turgan bo'lsangiz ham kerak, bu yerda sayyohlar oqimi juda ko'p. Bu yerda 6-7 ta sayyohni ko'rdim shu 1 soat vaqt ichida. Demak, bu yerga keladigan bo'lsangiz, ham zamonaviy bino, ham qadimiy binoni ko'rish mumkin. Shunday yo'lning u yog'ida zamonaviy bino, bu yog'ida esa qadimiy bino. Nafaqat sayyohlar, balki o'zimizning mahalliy sayyohlar ham bu yerga tashrif buyursa, mana shunday tariximiz go'zal va uzoq tarixga ekanligidan guvoh bo'lishingiz mumkin. Demak, biz xayrlashamiz. Islom aka, bergan ma'lumotlaringiz uchun rahmat kattadan. Sizga ham. Biz sayohatnomani mana shu yerdan tugatdik va keyingi ko'rsatuvlarimiz esa shunday tarixiy obyektlar joylar haqida ma'lumotlar berishda sizlarga davom etamiz. Xayr, salomat bo'ling. Thank you.